ro'yxatga kiritilgan bo'lib, shundan tadbirkorlik istagida bo'lgan 165 ta ayolga kredit ajratildi hamda ular o'z faoliyatini hozirgi kunda davom ettirmoqda. Har bir ayol o'zining farovon yashashi uchun qulay sharoitlar yaratish hamda o'zining baxtini ta'minlash uchun biz ularga qulay kreditlar ajratilib, hammasi tadbirkorlik faoliyatini davom ettiryapti. Bunda yaqinda yordam bergan prezidentimizga juda ham minnatdorchilik bildiramiz. Men Ishbulatlar ana yangi avlod mahallasida yashayman. Ayollar daftarida ro'yxatda turganligim sababli Ishbulat tumanining xalq bankiga murojaat qildim. Mening murojaatimni tez fursatda o'rganib chiqildi. Ko'pchilik yo'nalishda kredit ajratildi. Hozirda ushbu mablag'dan unumli foydalanib, o'z tadbirkorligimni yo'lga qo'ydim va o'zim bilan 2 nafar ayolni bandligini ta'minlab, ish bilan ta'minladim. Hozirgi kunda tumandoshlarimizga oz bo'lsa-da o'zimizning sifatli xizmatimizni taqdim etib kelmoqdamiz. Imtiyozli kredit olganman. Ayollar daftariga kirib 15 million miqdorida. Shu 15 million miqdorini unumli foydalanib salon ochib, mahalliy ayollarga xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanaman. Bu uchun go'sht mahsulotlari yetishtirish niyatim bor.